Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akakolar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y sog'liq ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, hammaga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga yakshanba, 19 fevral 2023 yil. Hurmatli obunachilar, mana biz Farg'onaga yetib keldik. Mana Farg'onada mana shu bo'g'oz sog'liqlar sotilgan ekan, mana shu bo'g'ozlari xudo xolasa bir oylarda tug'ilgan ekan. Tishlari birinchisi, ikkinchisi, uchinchisiga bo'g'oz ekan. Mana shu qo'ylar yebishlariga xudo xolasa garantiyalar bor ekan. Dehqon akamiz o'zlari uylarida boqib yurgan qo'ylar mana shu. Hurmatli obunachilar, bo'g'oziga xudo xolasa bir oylarda tug'adi, kechroq bir oyda tug'adi. O'sha aytganimizdek, birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. Sizlarga mana shunday qo'ylar kerak bo'lsa, soni cheklangan, hurmatli obunachilar. 93lik 641 0070 telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApp bor. Xudo xohlasa nomerlarni ekranga qo'yib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab dastakasi bor. Bemalol mana shu ekrandagi telefon nomeriga aloqaga chiqaverasizlar.